Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Teala ki hamdü sanalar, Peygamber aleyhisselamge durudu salatlar olsun. Allah Teala barçamızı, hak yollarımızı adıştırmasın. Efele yetedebberunel Kur'an. Yani bu Kur'an'ın tedebbür, yani tefekkür tefsir kılışadı ulamalar. Aslında tefekkür ile tedebbürünün hem nazik, ilmi, uşa, Arap lügatı cihatıdan farkı var. Lekin şu yerde keng, dakik, çukur manada fikirleşke çorlu borligi aytiladi. Yani bu Kur'an'ı nahot ki tefekkür kılıp kurmaysızlar. Yok ki kalplerde kulüfleri var mı? Bu yerde hem özellikler macaz var değil mi? Kalbge, kendi bir kulüf asış mümkün. Maddi emez. Bu yerde manevi, o şey koşma manu, macazda bağlıgını hem bilemiz. Ve Kur'an-ı Kerim ayetlerde 50'den artık ayetlerde aynen akıl sözü şuraydı. Ve yani ondan artık cöylerde akıl egeleri, ya ulul albab gibi kelimeler gelir. 60'dan artık ayetlerde Kur'an-ı Kerim uzuda insanın akıllı buluşu. Tefakkur kılıçlar. Efele ya tefakkurun. Leallekum taakilun. Şayet ki akıl yürütseniz. Leallekum ve tefakkurun. Tefakkur kılsanız. Kabe mazmundaki ayetler keledi. O hamdolsa hamması bizi o şey bugün kunda en katta adaşurlar neden böyle yaptı? Şu kengra çukur fikirleş, tefakkur kılışın yolu gidem. Ayrım cemaatler tamamen o sathiye. Hatta ki şu Arap zaban alimler eserlerde hem zamanı tetkotlarda hem bunda itafi kişilerini harfiye, sathiye degen sözlerini işletişler. Hmm. Yani yüzekilik, harfilik. Bunlar elbette İslam dininin, aynen İslam'ın keng medeni, ma'rifi tefekkürünü demek tusup koyu için, zıt bulu için olmalar iken. Şuna kadar, şimdi matnini tushunish, manbani tushunish masalasida ham agar bundoq qaraydigan bo'lsa ustoz, tavilni o'rni katta. Hozirgi kunda o'sha oqimlar, toifalar tavilni inkor qilishga, ya'ni aqlni birinchi o'rinda inkor qilib olishdi. Endi aqlning mahsuli bo'lgan tavilni ham inkor qilishga, tafakkur mahsuli bo'lgan tavilni ham inkor qilishga harakat qilishadi. Endi tavilning bir qancha shartlari bor. Şu şartlar hakkında biraz suhbet kılabilirsiniz. Elbette. Hazır davalardan biri goya ki emiş ki Maturidiye ve Aşariye talimatı da tefvid ve ta'vil geçişi bu hata da dava kılınır. Aslında biz Allah Teala bayan kıyan ayetler, aynısı Allah'ın sıfatlarına ait bu gemme ayetlerini tesbih ham kılmayımız, yani okşatmayımız, tajsim ham kılmayımız, yani cisim nisbatını vermemiz. Belki tesbit kılamız. Yani sabit ispat kılamız. Allah nimani bayan kıyken bu su. Uzun sıfatları hakkında mı biz ispat kılamız. Lekin ta'vilge ham, tafvizge ham, ular demek inkar nazarı bilen salbi manada kararlı yaptı de. Aslında biz ham aynen o şey umumi kabul kılınken kayda, Maturidi talimatı ki ham khas, nusbitu ma athbatallah li nefsihi. Allah Teala özüge nima qaysi sıfatlarını ispat qilgan bo'lsa, özüge nisbat bergan bo'lsa, biz ham o'shuni so'zsiz ispat qilamiz. Lekin savol tug'iladi. Qaysi jihatini ispat qilamiz? Oyatning bayoni, so'zi, kalimalari bor, uning chuqur ma'nolari bor. Oyat kalimani o'sha yadullohi favqa aydihim degan bo'lsa, ularning yadining ustida Allohning yadidir desa, shundoq ekanligiga iymon keltiramiz. Bu tafvid va tasbit sabit. Unga iymon keldi. Lekin uning ma'nolariga kirishish borasida Alloh taolo o'zi biladi ma'nosini, unga kirishmaymiz desa tafvid bo'ladi. Agar o'sha joyda kengroq ma'no berilsa, oyatda o'zidan yaqqol ko'rinmaydigan u, lekin boshqa oyatlar bilan qiyoslanganda ma'lum shartlar asosida ta'vil qilishni ham ulamolarimiz buni inkor etmaydilar. Ya'ni ta'vil bu o'ziga xos shunday shartlari borki, birinchidan ta'vilning sharti bu Qur'on-i Karim oyatlarining ta'vilida uning boshqa tafsirlariga zid kelmasligi. Ya'ni Qur'on-i Karimning tafsiri, o'sha naqliy tafsirlari bor, aqliy tafsirlari bor deymiz, boshqa hadis sharaflar bilan Qur'on-i Karimda bir joyda qisqa berilgan ma'nodagi mazmunni boshqa bir suradagi oyat karimada kengroq batafsil bayon qilingan joylari bor. Mana buni Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilish bo'ladi. Yoki Qur'onni hadislar bilan tafsir qilish bor. Lekin hadisda ham, Qur'onning o'zida ham aniq ochiq oydin ma'nolar bo'lmagan joyda, tafsirga chegirlangan joyda, unda biz nima qilish kerak? Unda ta'vil qilishni ham ulamolar tavsiya etishadi. Ta'vilning demak birinchi sharti tafsiriga, uning boshqa oyatlariga, hadis shariflarga, islomning umumiy
g'oyasiga, tushunchalarga, e'tiqodga, aqidaga zid bo'lmasligi kerak. Bu birinchi shart. Ikkinchi, ta'vil qilishning shartlari dedilar ulamolar, u arab tiliga xos o'sha chuqur, daqiq ma'nolariga, uni grammatik, nahv sarflariga zid bo'lmagan ma'no bo'lishi kerak. Chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo o'zi bilisanin arobi mubin dedi. Ya'ni biz Qur'onni aniq bayon qilgan arab tilida nozil qildik. Arab tilida bayon nozil qildik deyiladi. Demek arab tilida nozil qilingan Qur'oni Karimni ta'vilida ham arab tilining xos jihatlari o'shiga, demek arab tiliga zid bo'lgan jihatlarni bayon qilmaslik kerak. Xususan botiniylar degan toifa aynan shu xatoga yo'l qo'ygan. Hech qanday bir unga ko'rsatuvchi qarina yoki bir arab tili xususiyatlari inobatga olmasdan o'zini ta'vilini bergan botiniylar bu ahli sunna va jamoa e'tiqodlari tomonidan ham bu ulamolar bir og'izdan ayblashgan. Yana bir sharti shuki, ta'vilning aynan qarina deyiladi arab tilida, ya'ni kontekst so'zning siyoqi deymiz. O'sha arab tilidagi o'sha ta'vil qilinayotgan oyat kalimani yuqoridagi va pastda kelgan oyatlarga, boshqa aynan shu mavzuda kelgan oyat hadislarga ham ma'nosi, mazmuni to'g'ridan to'g'ri zid bo'lmasligi kerak. Ta'vilning yana bir sharti deydilar ulamolar, ana shu ta'vil qilayotgan olim, mufassir, ulamo bu oyatning ta'vili aynan shudur, Alloh iroda qilgan murodi bundan boshqa emasdir deb qat'iy da'vo qilmasligi kerak. Chunki bu tafsir emas, balki ta'vildir. Xususan Hazrat Imom Abu Mansur Maturidiy hazratlarini ham o'sha 17 tomdan iborat katta bir Qur'oni Karimning sharhiga, tafsiriga bag'ishlangan asarlarini Ta'vilatul Qur'on dedilar, yoki ta'vilat ahli sunna. Bu yerda aynan ta'villarni aynan o'sha yuqorida aytilgan shartlar asosida bayon qilishga urg'u berganliklarini bildiradi. Bundan tashqari Imom Maturidiy ta'vil bilan tafsiri farqida alohida bir sharh berganlar, izoh berganlarki, tafsir bevosita guvoh bo'lgan, Qur'oni Karimda bayon qilingan voqealarni, oyatlarni tushish sabablariga guvoh bo'lgan sahobiylar tomonidan berilgan sharh bo'lsa, bu tafsir deyiladi. Ulardan boshqa kim bo'lsa ham, masalan, keyingi avlod vakillari bo'lsa, ular o'z ko'zlari bilan bu narsani guvohi bo'lmaganlari uchun qanday ma'sur bo'ladimi, ra'y bilan bo'ladimi, boshqa bilan bo'ladimi, hammasi ta'vil deyiladi degan fikrni ham aytganlar. Ya'ni bu narsa, demak, ta'vil degan so'zni ishlatilishda biz ehtiyotkorlikni ham tushunamiz. Imom Maturidiy o'zlarini o'sha tafsirlarni aynan ta'vilot deb nomlashlarining sababi bu yerda qat'iylik, juda men shuni aniq bilaman, da'vo yo'q. Bizga chunki hammasi naql bilan kelyapti. Bevosita masalan 1,5 ming yil oldingi ma'lumotlar bari naql bilan kelyapti. Bu yerda mana shu yerda qat'iy mana shu narsa nazarda tutilgan deyishi o'zi o'rinsiz bo'ladi istalgan odamga. Mana shu masala ham bor. Uni ustiga Qur'oni Karimda ilk sahifalaridanoq biz mana shu ko'chma ma'noni ko'rishimiz mumkin. Masalan, Alloh taolo munofiqlarni bayon qilayotganda fi qulubihim maradun fazadahumullohu maradon deydi. Agar buni yuzaki faqat lug'aviy jihatdan shunday tushunish kerak deyiladigan bo'lsa, qalb bu azoni nomi. Birinchi o'rinda lug'aviy jihatdan qalb bu yurak degani. Yurak degani. Fi qulubihim maradun deydigan bo'lsa, ularning qalblarida bir illat bor, ma'naviy illat bor degan tushunchani o'rniga ularning yuraklarida kasal bor. Misol qandaydir yurak parogimi, boshqami? Fazadahumullohu maradon. Alloh ularni o'sha yuragidagi kasalligini ko'paytiradi. Ya'ni infarkt qiladi yoki boshqa narsa qiladi degandek tushunilib qoladi. Shu yerni o'zida ko'rishimiz mumkinki, ilk sahifasidanoq biz ko'chma ma'noni ko'ramiz. Aynan mana shu holatda tushunib bo'lmasligini ko'ramiz. Sirotul mustaqim aynan shu ma'no. Sirotul mustaqim. Ihdinas sirotul mustaqim. Fotiha surasida. Bizni to'g'ri yo'lga yo'naltirgan. Insonni, demak, diniy e'tiqodi to'g'ri bo'lgan ma'naviy yo'l, buni moddiy yo'l, bizni mana tekis asfal qilib qo'yilgan yo'lga yo'naltirgan degan ma'noni tushunib bo'lmaydi bu yerda. Mana shu oyatlardan, demak, ko'rishimiz mumkinki, ilk mayda bayon qilingan masalalardan tortib to bizni o'sha aqidaviy ta'limotlarimiz tayangan oyatlargacha barchasi, demak,
tashqi ma'noga ham ega, ichki ma'noga ham ega. Va ta'vil tushunchasini o'zida bir salbiylik yo'q. Salbiy ma'no yo'q, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ibn Abbos roziyallohu anhuni duo qilayotganlarida uni dinda faqih qilgan va ta'vilni o'rgatgan deb duo qildilar. Faqih fi'd-din va allimhu ta'vil. Ta'vilni o'rgatgan deb duo qildilar. Va bu ta'vilni bilish payg'ambarlarning hikmatlari qatorida ham zikr qilingan. Masalan, Yusuf surasida Yusuf alayhissalom hodisalarni ta'vilini biladigan qildik. Ta'vil ahodisi. Shuni demak bilimini egasi bo'lish bu demak payg'ambarlarning merosi aslida. Hikmat sohibi bo'lish. Bu yana tush ta'biriga ham borib taqalgan boshqa holatlar bayon qilingan. Albatta mana shu narsani mohiyatini bilish dinni tushunishda, e'tiqodni tushunishda, e'tiqodga tayanishda muhim omil ekanini biz ko'ramiz. Mana yana bir holat biz klassik, ya'ni islom dinini mumtoz o'sha 9-10 asrlardagi manbalariga nazar soladigan bo'lsak ham, hozirgi ba'zi bir Qur'onshunoslik yoki ulumul Qur'onga oid kitoblardan o'zgacha ta'riflarni ko'ramiz ta'vilga. Ya'ni bizda hozir odatda nima, bir ulumul Qur'onga oid kitobni olib qaraydigan bo'lsak, ta'vil bu uzoq ma'nosini ko'rsatish, uzoq ma'nosiga dalolat qilish deb ta'riflanadi. Lekin masalan Hakim Termiziyni Tahsili Nazoiril Qur'on asariga qaraydigan bo'lsak, u yerda ta'vil narsani mohiyatini, haqiqatini ochib berish degan. Chuqurroq ma'no. Haqiqatini ochib berish. U yerda boygindagi qalb deganda nima nazar tutilyapti? Yurakmi yo bir ma'naviy olamimi? Tushunchalarni qabul qilish hissiyotimi uni? Mana shu narsa. Qaysi biri haq? Qaysi biri tub mohiyatiga, ya'ni siyoqidan kelib chiqqan holatda, qarinasidan kelib chiqqan holatda tub mohiyatiga ko'proq javob beradi degan masala. Va yana o'sha sahobiylar davridayoq bu ta'vilni mashhur bo'lgani, ta'vil masalan albatta bir qandaydir bir nimaga tayanilgan holatda bo'lishi shart. O'zidan dalilga tayanilgan holatda bo'lishi shart. Mana Ibn Abbos roziyallohu anhu o'sha payg'ambarimiz duolari bilan shu ta'vilga demak barakasiga ega bo'lganlar duoni barakasiga ega bo'lib ta'vilni sharhlay olish, oyatlarni ma'nosini, mohiyatini ochib bera olish xususiyatiga ega bo'lganlar mana bir qancha ko'rib o'tganmiz biz rivoyatlarda aynan sahih Buxoriyda ko'p kelgan masalan Nasr surasi. Nasr surasini nozil bo'lish sababi va uni demak ma'nosi nima ekanligini ko'pchilik sahobiylar ham, kiborlari ham, ya'ni ulug'lar ham o'zgacha tushunishgan. Ibn Abbos roziyallohu anhu esa bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tez kunda vafot etishlariga ishora bor degan. Mana bu ta'vil. Va Hazrat Umar ham men ham shunday fikrdaman deb uni qo'llab-quvvatlaganlar. Bu yerda tafsirda bo'lmaydi buni. Tafsirda bo'lmaydi. Hech qanday bir naqli, bir oyatda, boshqa bir joyda yoki hadislarda bu ochiq ma'noda zikr qilinmagan. Shunda ham demak ta'vil deb aytish yoki mana bu Moida surasida bugun sizlarni diningizni komil qildim va islomni sizlarga din deb rozi bo'ldim degan oyatni o'qiganlarida Abu Bakr Siddiq yig'lab yuborganlari rivoyatlarda keladi. Nimaga bu holat bo'ldi desa, ko'pchilik xursand bo'lganda o'sha vaqtda demak islom dini mukammal bo'pti, Alloh taolo demak bizga shuni dinni rozi bo'ldi, nihoyasiga yetdi deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiqqa qarasalar u kishi yig'layotgan bo'ladilar. Bu nimaga ishora desa, Rasulullohning vafotlariga ishora deb qabul qildim degan u kishi. Yoki dinni mukammal bo'lgan narsa yana ortiga qaytishi tabiiy holat. Demak mukammal din yana endi sekin-asta zaiflash xavfi borligini ham chuqur daqiq anglaganlar. Anglab yetganlar. Mana shularning hammasi biz ko'rishimiz mumkinki sahobalarning kiborlarida ham, kichik sahobiylarda ham, boshqalarda ham, yoshlarda ham ta'vil mavjud bo'lgan. Qadimdan bu islom dinini ajralmas bir ilmlaridan biri. İslam dinine.